Assalomu alaykum ustoz. Ro'mol masalasida savol bermoqchiman. Hijob bilan ro'molni farqi bormi debdilar. Hijob arabcha so'z, ro'mol o'zbekcha so'z. Hijob satr degani. Parda degani, parda. Har bitta musulmon hijoblanishi kerak. Erkak ham, ayol ham. Ya'ni hijob nimadan hijoblanish kerak? Avratini to'sish kerak. Uyat joy. Avrat degani ordan olingan, or. Or qiladigan joy borki, nomus, or degan narsadan olingan. Inson hijolat qiladigan, uyaladigan joylarini berkitish kerak. Ochiq yursa bo'lmaydi u joylari. Erkaklarda avratning chegarasi bor, ayollarda avratning chegarasi bor. Ayollar avratini qanday matoh bilan berkitsa, berkitsin, berkitsin. Shariat shunaqa aytadi. U ro'mol bo'ladimi? O yopinchiq bo'ladimi? O hozir maktab formasiga o'xshab, maktab formasi yopadimi? Yopsa u ham satr hijob bo'laveradi u ham. Shuni ataylabdan alaqa sabotaj qilishyapti shu gapni. Ro'molli formaga rozimiz deyapti deya. Formaga, forma satrni bekitsa rozimiz biz. O'rtada tabaqalanish bo'lmaydi, o'rtada har xil janjal bo'lmaydi. Shu bilan birga musulmonlarimizni boshini o'rashga haqqimiz bo'ladi. Ro'mol bilan hijobni ma'nosi shu o'zi. Hijob o'ragan qizlarimiz va ayollarimizni o'qishga va ishga kirishlariga ayrim to'siqlar bo'layapti. Shunga munosabatingiz. Qanaqa to'siq bo'lishidan qat'iy nazar farz farzligicha qoladi. U to'siq to'sqinlik qilayotgan tashkilotda men ishlamayman. Va to'sqinlik qilayotganlarni qana munosabat bildiraman? U joiz emas u. Shu savol takrorlanaverar ekanda odamlar iymonning lazzatini hali tuymagan shu savolni berayotganlar. Sizga kim aytdi, islomga amal qilaman desangiz hamma yo'l ochiq oydin bo'lib ketadi deb? Kim aytdi? Ahasiban nasu ayyutraku ayyaqulu amanna wa hum la yuftanun. Odamlar iymon keltirdim deganlaridan keyin imtihonga yo'liqmaymiz deb o'ylaydilarmi? Imtihon bo'ladi. Yana buni bizdan so'rashyapti. Biz nima deb beraylik? Mayli to'siq bo'lsa, ro'molsiz boraversin deyaydikmi? Hecham bunaqa demaymiz. To'siqlar bo'ladi. To'siqlar bo'lganda imtihon bo'ladi. Shuni madaniy shaklda tushuntiryapmiz har doim. U jazava qilib, to'polon qilib, janjal qilib hech narsaga erishi bo'lmaydimi? Biz aytamizki, hijob farz, namoz farz. Falon joyda namoz o'qitmayapti. Nima qilaylik? O'qimay qo'yaver demaydi hech kim. O'qing, namoz farz. Munosabatingiz. Nima munosabat bildirishimiz mumkin? Shu savolni berayotganlarda shubha bormi deymanda? Shu ro'mol haqida bir qaytadan kitoblarni ko'rib qo'yingchi, to'siq bor joyda yechib borsak bo'lsa kerak-ov degan savolda bu. To'siq bo'ladimi, boshqa narsa bo'ladimi, ro'mol farz axir. Buni har doim so'rayverishdan nima ma'no chiqadi tushunmayman men. To'siqlarga qo'ldan kelgancha harakat qilyapmiz. Ko'chadagi to'siqlar alhamdulillahi robbil alamin yechilib ketdi. To'g'rimi? Maktabdagi to'siqlar alhamdulillahi robbil alamin yechildi. Endi kimning boshiga bir muammo kelib qolsa kelib har doim bunga munosabatingiz to'siqlar bo'lyapti, bunga nima deysiz deyverishimiz to'g'ri emas. Bu shak bu. O'zini qilayotgan ishiga ishonmayotgan odamning gapi bu. To'siq bo'lsa, sizdan huquqni o'rganing. Qonuniy asosda murojaat qiling. Ha deb shunga o'xshagan narsada, ya'ni noto'g'ri murojaat, ya'ni inson iymoniga asoslangan masalada nima munosabat deyilmaydi. Va albatta inshaalloh shu bilan birga men nima tavsiya bera olaman? Bu muammolarimizni yechimiga madaniy shaklda harakat qilishimiz kerak. Tashqariga shu sabotaj ishlarini qilib yurgan odamlarga imkon bermasligimiz kerak. Hozir chet mamlakatdagi yurgan o'zbeklarimizni aksariyatini taxminan 7 million yoki 8 million odam tashqarida bizdan. Shu odamlarni O'zbekistonga qaytmasligi uchun
tashqarida qolishligi uchun O'zbekiston haqida qo'lidan kelgancha har qanday negativni puflab shishirayotganlar bor. Hatto ba'zi odamlar O'zbekistonga qaytgisi kelmay ham qolib qolgan. Shu darajada jahannam ekan O'zbekiston deb o'ylaydi. Biz O'zbekistonning ichida yashayapmiz. Bu joyini naqadar islohotlarga qadam bosganini ko'rib turibmiz. Ko'rib turibmiz. Bir Hizb-i Tahrir jamoasiga aloqador bir odam chiqdi deydi. Chiqqan 20-chi o'tirgan. Endi ular talab qilganki, mana bu narsa bo'lsin, bu narsa bo'lsin degan. Chiqqandan keyin hokimiyatdan bir bola aytibdi shu safarlarda. Biz hokimiyatdan bordik deydi. Borib nima kamchiligingiz bor? Uy, joy, yemoq, ichmoq, ish bilan ta'minlash desa, bizni so'kib haydadi deydi. Ya'ni qaytmaganda o'zini fikrida turibdi. So'kib haydadi, kerak emas hech narsang, undan bundan dedi deydi. He, mayli deb ketdik deydi. 6 oy o'tdi deydi. 6 oydan keyin haligi bola o'zi hokimiyatga keldi deydi bizni oldimizga. Kelib bir narsa aytmoqchiman. Ha, nima aytasan? Shu men o'zimni g'oyamda qolaversam-u, lekin hozirda O'zbekistonda bo'layotgan islohotlarni qo'llab-quvvatlasam, shuni aytgani keldim deydi. Tamomila o'zgarib ketdi-ku O'zbekiston dermish. Biz xohlagan narsalarni ustiga ming chandona bo'lib ketibdi-ku deydi. Hamma narsa joyiga tushib ketibdi-ku. Faqat fikrimda qolsam desa, ular aytibdi, fikringda qolsang qolaver. Bizni fikrga qamalmaydi hech kim. Faqat bu fikrni boshqalarga targ'ib qilsang, tashviqot qilsang, u malakalanadi, jinoyat bo'ladi u. Dedigi deydi. Tashqarida gapiraveradi. Bu gaplarni shunaqa gapiraverish birodarlar bizga zararga ishlaydi. Sobit turing, qadamingiz mustahkam bo'lsin. Haq haqligicha turadi. Bunga nima munosabat? Yengillik so'raganga o'xshagan gap bu. Ba'zilar ha, bizni o'ylaydi, shu odam shunga aitsak, bu o'sha yechimiga gapirsa yechiladi. Bu ham bir umid. Biz ham sizga o'xshagan insonmiz. Men doim aytayapman. Bizni Robbimiz kuchli. Biz Robbimizga suyanganmiz. Va aytamizki, hech qachon Vala aqulu lakum indi xazainulloh. Meni huzurimda ko'p xazinalar bor. Musulmon bo'l, o'sha xazinalarni beraman demaymiz. Demaydi, payg'ambar aytmagan bu gapni. Deya olmaydi. Vala a'lamul g'ayba. Ertaga nima bo'ladi, uni ham bilmaymiz biz. In attabi'u illa ma yuha ilay. Menga kelgan vahiyni aytayapman, shunga ergashyapman men deganlar payg'ambar alayhissalom. Qur'onda oyat bu. Men ba'zi oyatlarning ma'nosini aytayapman. Vahiyga ergashamiz. Vahiyda bizga buyurdimi? Buyurdi. Bo'ldi, qilamiz. To'siqlar bo'layaptimi? Ajrga sizga ro'baro qilyapti Alloh taolo. Mahkam bo'ling. Mustahkam turing. Ayniqsa maktablarda o'quvchi qizlar va o'qituvchi ayollarimizga oshkora hijobni yechish talabi qo'yilyapti. Bu to'g'rimi? Debdilar. Javobini eshitdingiz. Qassobxonaga borib, mashinaning balonini so'raganday bo'ldi.